Hurmatli obunachilarim, Domfink avtomobili 9000 probegi bilan sotiladi. Yaxshi insonning mashinasi, bilasiz, uy olayotganingizda, avtomobil olayotganingizda agar minilganini, yashalganini olsangiz, egasiga qaray, aurasi urib turadi. Green card chiqib qolganligi uchun O'zbekistondan ko'chib ketishyapti. Omadli xonadon avtomobili sotiladi. Avtomobilimiz 1.5 dvigatel, 197 ta ot kuchiga ega. Yonilg'i xarajatlari aytaym, bomba. To'la bak benzin qilishdi, Toshkentga borib kelishdi, shahar ichida Namangandan ham 200 km yursa ham zo'r ekonomichni holatga kelib qolgan. Yangi butun-butun avtomobil. Buyolarni ham olaylik, balon qismlarini ham. Farasi diodli, Yaponiya bilan sammesli ishlangan. Balon qismini ko'rishingiz mumkin. Bu yer zashitnik. Balonini ko'zim ko'rmayapti-da, nechilik bo'ladi? R18. Quymali yengil diskalardan iborat gazli maslanli tormozli sistemalari bor. To'la panorama, tom qismi to'la panorama bo'ladi. Hurmatli biznesmenlar, shoshib qolamiz. Sababi so'raganlar ham bor avtomobilimizni. Mana bu yerni ko'rsating, oldin uzorimizni ko'ryaptimi Muzaffar? Bo'ldi. Juda ham chiroyli. Karpetka, ishini apishkalar polniy ekokoja. Oldi qismi ham ekokoja. Oldi yumshoq plastik. 9 yumdan iborat monitor qismi ikkiga bo'linadi. Oldi qismi esa oldi qismi buniki nima? Bu oldi qismi ikkiga bo'lingan, yarmida monitor, umumiy audio sistema joylashgan. Oldi qismida esa avtomobilning umumiy holatini bemalol elektronika tarzida ko'rishingiz mumkin. Rol qismi. Hurmatli obunachilarim, hech qanaqasiga rol sotib olib almashtirish shart emas o'zi. Hamma akustika ham, abogressiya ham hamma narsa shu yerda joylashgan bo'ladi. Rol elektronika gidravlikadan yumshoq harakatlanadi. Plus kontrol ham. Plus kontrol, climate kontrol hammasi mavjud. Endi start stop bo'ladi. Mana bu yeri, mana Muzaffar tushaman siz olasiz. Okay? Bitta ko'rib maza qilsin. Yangisi 35.5 ming, 31.5 mingga beramiz. Oxirgi baraka gapimiz. Hurmatli obunachilarimiz, charm qismi, o'rindiqlarimiz axlojeniyasi bor. Istada massaj ham bor ekan. Ikkinchi xotin olish shart emas. 7 xil massaj qilar ekan. Tez xarid qilishimiz kerak bo'ladi. Eng asosiysi yaxshi insonning avtomobilida, tushundingizmi? Majburlikdan sotishmayapti. Rosta omadlari keldi, ketishyapti shuning uchun. Orqa tomonni ham bitta ko'ringlar, panoramasini ochib oling-da nima? O'sha qaytaman sizdan. Bitta ko'ring, mana qilib ko'rsating Muzaffar. Вот. Romantik biznesmen akalarimiz uchun bu. Bagaj qismini ham bitta ko'ramiz, a? Buni pultidan ham ochsa bo'ladi, a? Pultidan ham ochsa bo'ladi, o'zi ham avtomatik ochiladi. Avtomatik ochiladi. Qani, bozordan chiqib kelsak ochiladimi? Cho'ntagimizda pultimiz bo'lsa? Ha, pulti bo'lsa ochiladi, pult o'zidan yopsa ham bo'ladi. Yopsa ham bo'ladi. Bagajni qarang, qay xottaligini. Kapasta parda yopinchig'i ham bor ekan. Qo'shib beramiz, a, bonusga. Plus 100 dollarlik avval bor bo'lik ham. Ha, poliga ham ichidagi ham 100 dollarlik poliga ham bor ekan. Eng asosiysi bunda yaxshi xislat qolgan. Avtomobil so'rovi bo'yicha quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, yigitlarimizga javob berishadi. Albatta, avtoledidan deyishingizdan chiqmasin. Omad.